Biz B sinfda o'qiganmiz, a. B sinf 80 ga kelsak ham sumalak qila olamiz. Aktiv bo'lish. Ayollar, aytib qo'y. Kechma nonim bor edi, bolalarim bor edi degan gap bo'lmasdi. Bugun hamma qolishasan. Maktab payti ham to'ydirishasan. Xolida. Bugun sen qo'ying, kech payt ishi bor. Qara, ichib olib ish ko'rsatishmay, men gapirib berishman. Tushundingmi, B sinf? Xolida, yaxshi ham B sinfda o'qiganimiz, a. Ha, nima kerak? Blar sumalak qilsa, bo'ldi, A'lar bosib ketadi. Ha, endi A'lar to'planolmagandan keyin hech yo'q Bnikiga kelib tursin-da. Xolida, maktab paytida senga sevinchim aytganim esingdami? Nima edi? Yo'q, o'zi boshqa esingdami, esingda emas, so'ramoqchi edim. Qarash, B sinfdan ajdarho jangchilari chiqqan. B sinf sumalagi shov-shuv bo'lsin, bizni ko'rib A'lar, D'lar shuv bo'lsin. Bekorga B sinfda gapirmadim. Bda o'qiganlar har biri shaxsiy o'zini biznesi bor. Mana bu ham Bda o'qigan ekan, bu emas, o'g'ri bola. Kimga eshik derazalarni originali kerak bo'lsa, o'zimizni Marhamat sentrda ham bor, Marhamatni O'qchi degan joyda ham bor, bemalol kelaverasizlar. E, maka, nima bilan ustuni qilasan bu yerda? Aksessuarni tozasini qo'yamiz. Original подделка si bo'ladi mana narsalarni. Shuni tozasini qo'yamiz, garantiyasi bo'ladi. Qancha garantiyasi? 15 yil garantiya. Ertaga orqamdan odam kelsa, omma shalbat Orqada odam turibdi o'zi. Do'stlar, kimga kerak bo'lsa, telefon nomer qoldiraman, uyingga borib bесплатно o'rnatib beradi. Watch on my wrist, but I want that.